Bugun sizlar bilan Chery Farg'ona Davr Motors avtosalonidagi barcha modellarni ko'rib chiqamiz. Yuring. Bizning Chery Farg'ona Davr Motors avtosalonida barcha modellar bor. Siz xohlagan hozir juda ham hammaga shaharbop odamlarga birday yoqayotgan Chery Tiggo 2 modelimiz ham bor. Ekonomichniy, narx tomonlama ham, o'zi расходi tomonlama ham ekonomichniy, sababi bir turbina 5 ta расход qiladi. Oilaviyga moshina qidirayotgan bo'lsangiz, Tiggo 7 Pro modellarimiz bor. Bu eng full pozitsiyasi bo'ladi. Tiggo 7 ni yangi restyling varianti ko'rinishidagi. Oilaviyga juda ham, agar oilangiz katta bo'ladigan bo'lsa, Tiggo 8 variantlarimiz ham bor. 7 kishilik bo'ladi. Bemalol siz uzoq yo'llarga ham, safarlarga ham bemalol shu mashinada chiqishingiz mumkin. Yana sizlar bilan Tiggo 7 ni bu ikkinchi pozitsiyasi ham bor, xohlasangiz, agar narx tomonlama qulay kelmaydigan bo'lsa. Bu esa yangi restyling bo'lgan Chery Tiggo 7 Live'ning birinchi pozitsiyasi. Oldin birinchi pozitsiyasida panoramli lyuki bo'lmas edi. Endi hozir esa bor. Anchagina qulayliklar yaratilgan. Masalan, oilaviy va narx tomonlama ham anchagina yaxshi. Endi sizlar bilan yangi bizga yetib kelgan Tiggo 9 gibrid mashinamizni ko'rsatamiz. Mana bu Chery Tiggo 9 gibrid mashinamiz. Bu yangi kelgan. Bemalol kelib Chery Farg'ona Davr Motorsga kelib, mashinani ko'rib, xarid qilishingiz mumkin. Avtokredit, lizing va рассрочка lar ham bor. Bemalol kelishingiz mumkin. Siz xohlagan, hamma birdek yaxshi ko'rayotgan Arrizo 6 Pro modellarimiz ham bor va mashinalarimizda 5 yil garantiya va 150 ming kilometr bor. Aynan shu gibrid mashinalarimizga esa 7 yil yoki 8 yil garantiya beriladi. Aynan servis xizmatlari ham o'zimizda joylashgan. Servis xizmatlarimiz bor. O'zingiz bemalol kelasiz. Bu yerda o'zimizni ustalarimiz kelib mashinangizni ko'rib berishadi. Bemalol har bitta kelganingizda, masalan, moyni almashtirgan kelganingizda bepulga mashinangizni полный техосмотр qilib berishadi, ya'ni hamma yo'g'ini tekshirib berishadi. Bu tomonlama sizga ancha qulay. Chery Farg'ona Davr Motors avtosalonida sizlarni barchalaringizni kutib qolamiz. Bizning manzilimiz Abdulla Qodiriy 3A. Ko'pchilik o'zi adashadi, manzil qayerda, lokatsiyalaring qayerda joylashgan deb. Aynan Yandex kartasiga kiradigan bo'lsangiz ham, Abdulla Qodiriy 3A deydigan bo'lsangiz, aynan bizni Chery Farg'ona Davr Motors avtosalonining manzili kelib chiqadi. Sizlarni barchalaringizni kutib qolamiz. Ertalabki ish vaqtimiz ham 9:00 dan kechki soat 19:00 gacha, shanba va yakshanba dam olish kunlarisiz ishlaymiz. Barchangizni kutib qolamiz.